ساتوی پسرو وینو دا د شهیدانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور ساتوی پسرو وینو دا د شهیدانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور. افغانستان ملی تلویزیون و ملی نیوز مخلصları assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bugun shanba hijriy quyosh 1404 yili 2 Hamal milodiy 2005 yil 22 Mart bu kecha soat 9 o'zbekcha yangiliklarga xush kelibsizlar. Men Zanglar Fidaviy. Afg'oniston ishlari bo'yicha Pokiston maxsus nimoyandasi Muhammad Sodiqxon yetakchiligida bir hay'at Kobul etib kelgan va Islom amirligi bir qator muqomlari bilan ayrim masalalar haqida bahs qilishlari mumkin. Tashqi ishlar vaziri Mavlaviy Amirxon Muttaqi ushbu hay'at bilan uchrashuvda aytishicha, siyosiy savdogarlik masalasi bir-biridan ayrilishi kerak. Pokiston Tashqi ishlar vazirligi aytishicha, Afg'oniston ishlari bo'yicha Pokiston davlatining maxsus nimoyandasi ikki mamlakat aloqasi haqida gaplashish uchun Kobul safar qilgan. Afg'oniston Islom amirligi so'zlovchisi Mavlaviy Zabiulloh Mujohid aytishicha, Muhammad Sodiqxon yetakchiligida hay'at muhojirlarga tegishli masalasidan ilova boshqa bir qator masalalar haqida Islom amirligi muqomlari bilan bahs qilishi mumkin. Bu uchrashuvda Devran chizig'i qiyinchiligi, afg'on muhojirlar muammosi hamda savdogarlik qiyinchiliklari hal etilishi haqida bahs etilgan. Ayni paytda Tashqi ishlar vaziri Mavlaviy Amirxon Muttaqi bu hay'at bilan Afg'oniston va Pokiston aro ikki tomonlama aloqasi, siyosiy, iqtisodiy, tranzit va aholi borish kelishi haqida fikr almashtirganlar. Tashqi ishlar vaziri Pokiston hay'atlariga tranzit yo'llari va savdogarlik bo'limiga to'siq bo'lishi hech kimsa foydasiga emas dedi. Tashqi ishlar vaziri Pokistondagi afg'on muhojirlar jabr bilan chiqarilishi o'rnida ohista sekin kelishib fursat berilishi kerak dedi. Bu uchrashuvda Pokiston maxsus nimoyandasi Viza Suduri savdogarlik va afg'onlar uchun tranzit qiyinchiliklarini hal qilishi haqida yetarli chora-tadbir qo'l usta olishidan ishonch berdi. Pokiston muzokara va kelishuv hamda mushtarakot va mutaqobil hurmat qilish yo'li orqali qiyinchiliklarni hal qilmaganda bu muammo janjal va tortishuv orqali hech qachon hal bo'lmaydi. Eslash kerak, Pokiston siyosiy masalaning har doim savdogarlik mavzulariga qo'shib kelgan. Necha payt ilgari ham Turxam chegarasini bog'lashi bilan ikki tomon savdogarlariga keng ko'lamda moliy zarar yetkazdi. Tashqi ishlar vazirligi 1404 hijriy quyosh yili 4 Hamal Afg'onistonning Norvegiya boshkenti Oslodagi elchiligi qonsuli faoliyati qayta boshlanishini ma'lum qilgan. Mazkur vazirlik Norvegiyada qonsuliy xizmatlar faoliyati qayta boshlanishini ijobiy bir odim e'lon qilgan. Bilimlar akademiyasi bir qator a'zolari Afg'oniston Islom amirligi zaimi so'nggi farmonni Qur'oni Karim va Rasululloh hadislaridan olganini aytib, bu farmon noma'qul rasm rivojlar oldi olinishi va jamoada qulaylik yaratish uchun sodir etilgan. Ayni paytda ushbu ilmiy nihod a'zolari, din olimlari va qavm buyuklaridan esa Afg'oniston Islom amirligi rahbarining farmonlarini tatbiq qilishi bo'limida tegishli nihodlar bilan hamkorlik qilishni istaydilar. Afg'oniston Islom amirligi zaimi qudachilik to'y marosimlari, musibatlar va shuningdek haj va umra paytida noma'qul rasm rivojlar oldi olinishi uchun farmoni jamoa turli xil qavm va qabilalari va ilmiy nihodlar tomonidan xush qarshilangan. Alhamdulillah millatimiz musulmon va bunaqa farmonlardan xush qarashlaydi. Bizning millatimizga moliy zarardan alova islom nuqtai nazaridan ham millat bu masalaga hamkor bo'lib, millat qo'llab-quvvatlamaganda uning tatbiqi qiyin bo'ladi.
باز نکنه تطبیق مشکل میشه. Ayni paytda Bilimlar akademiyasi bu a'zosi Islom amirligi farmonlari tatbiq etilishi uchun din olimlari mas'uliyati va aholi hamkorligini muhim unvon qiladi. یک چنین فرصت طلایی است منبر در اختیار Bu oltin fursatdir, minbar olimlari ixtiyordadir. Millat ularga ishonchi bor va ular so'zlarni din odresidan qabul qiladi. Diniy va iymoniy mas'uliyatlari ham hisoblanadi. Millat dardini darmon qilib va ular qiyinchiliklariga yetishishlari kerak va Amiril Mu'min farmonlaridan itoat qilib, u uning millat qulloqlariga yetishga mukallafdir. فرمان امیرالمومنین هم یک مکلفیت است. Shuningdek, ushbu ilmiy nihod a'zolari aytishicha, bu farmon tatbiq etilishi aholi ko'pincha qiyinchilikni bartaraf qilishiga ko'mak qiladi. بیلابیل بیځای اضافي لګښتونه دي، دودپالنه ده، سیالي کول دي د ګاونډیانو سره، د خپلوانو سره. Turli xil noma'qul rasm rivojlar, ayniqsa qo'shni qavm va qabilalar bilan manfiy raqobat qilishi va shunga o'xshash turli xil noma'qul rasm rivojlar millat zarari uchun bo'lib va bu farmon asosiy sur'atda tatbiq bo'lganda aholi 50 ila 60% qiyinchiliklari hal etilishi mumkin. لکه څنګه چې په کار د هغه سي پلی شي، په دې کې شک نشته چې د 50 تر 80% ستونزې راکمولی شي. Saida aytishicha, qavm buyuklari va oq soqollar ushbu farmon tatbiq bo'lishiga asosiy naqshning o'ynashga qodir. دوی هم د خپل مسؤلیت او پاز او غنی ځکه کنن په بل Bu farmon tatbiq bo'lishi hammamizning mas'uliyatimizdir. Bu haqda aholi ogohligini oydinlashtirishi uchun keng ko'lamda kampaniya qilishimiz darkor. Aholi ogohlik topib va millatga qanoat berganda bu muammo qulaylik shaklda hal etilishidan ishonch beraman. ورکول شو ان شاء الله دا ستونزه په ډیره اسانۍ حل کېدای شي. Bilimlar akademiyasi a'zolari ushbu farmon jiddiy suratda tatbiq bo'lganda aholi va jamoa foydasigadir. Afg'oniston uchun O'zbekiston maxsus numoyandasi Ismatullo Ergoshev va Bergasdagi hay'at Balx hokimi Muhammad Yusuf Vafo bilan uchrashuvda Toshkent va Kobul o'rtasida siyosiy, iqtisodiy, ijtimoiy va savdogarlik aloqalar yuksaltirishi haqida so'zlashganlar. Balx viloyati maqomi medialar daftari bir xabarnoma orqali aytishicha, bu uchrashuvda ikki tomonlama aloqalar davom topishini ikki mamlakat uchun muhim unvon qilganlar. Ichki ishlar vazirligi so'zlovchisi Muftiy Abdulmatin Qoniyning aytishicha, Nangarxor viloyati 8 yoshar bir bola bundan 3 kun oldin o'g'irlangan edi. Polis kuchlarining kashfiy bir amaliyoti orqali odam o'g'irlovchilar qo'ldan qutqarilgan. Unga ko'ra, bola oilasiga qaytarilib va hodisa yuzasidan bir kishi tutqunga olingan. Qadrli muxlislar, o'zbeki yangiliklarimiz shodin iboratini o'chashguncha har birlaringiz o'rtoqlarga toliqa topshiraman. Yaxshi kecha. ساتوی پسرو وینو دا د شهیدانو کور، دا د باتورانو کور، دا د باتورانو کور، دا د باتورانو کور، دا د باتورانو کور. ساتوی پسرو وینو دا د شهیدانو کور، دا د باتورانو کور.